salom mening ismim sherzod bu videoda biz youtube kanalini rivojlantirish kanalni to'g'ri yuritish uchun foydali usullari haqida sizlarga aytib beramiz birinchi usul bu xohlasangiz xohlamasangiz siz yaratgan videongizga nom berasiz ammo videoni nomlashda to'g'ri yondashsangiz bu sizning shu videoni ko'proq tomoshabinlar ko'rishiga erishasiz siz videongiz mavzusi tarkibidan kelib chiqib videoga уникальный tomoshabinni o'ziga qiziqtiradigan qilib nom bering videoyingizni rivojlantirishni ikkinchi usuli youtube kanalini va videolarni rivojlantirishga katta yordam beradigan narsa bu videoingizga siz bergan preview yoki siz yasagan belgi sarlavha previe videodagi CTR ni oshirishga yordam beradigan asosiy va muhim element hisoblanadi siz youtubedan sizning videolarni tomoshabinga ko'proq ko'rsatishini olishingiz kerak youtube ularga sizning videoni ko'rsatgan paytida va shuningdek tomoshabinlarning sizning videolarga jalb qilinishi uchun agar sizning video muqovasi preview dizaynida siz umuman kuchli bo'lmasangiz previewni yaxshi ishlab bilmasangiz yoki unga vaqt va kuch sarflashni xohlamasangiz bunday hollarda siz shu ishlar bilan shug'ullanadigan kishilarga buyurtma berishingiz mumkin bu uncha qimmat bo'lmagan xizmatlardan biri va yaxshi dilkash preview bunday ishlarini qilishga arziydi sizning videongizda uning dilkash previewsi muqovasi borligi o'z yo'lida sizning youtubedagi ctrni ko'tarilishiga yaxshi yordam beradi youtubeda kanalning tez rivojlanishiga yordam beradigan uchinchi usul bu sharhlarda izohlarda kommentariyalarda iloji boricha hamma bilan faol muloqot qilish bunda bu youtubega ta'sir qilishidan tashqari bu sizning obunachilaringizga psixologik ta'sir qiladi siz bir kishini sizga yozgan izohida kommentariyasiga javob berganingizda yoki hech bo'lmasa unga javoban like qo'yganingizda u bundan xabarnoma oladi va bu u kishi uchun juda yoqimli bo'lishi va u yana sizning e'tiboringizni jalb qilishini xohlashi buning uchun u sizga yana kommentariya yozishni xohlashi mumkin sizga nafrat bilan yomon ko'zda yoki yomon niyatda yozuvchilar uchun ham siz yaxshi so'zlarni ayamang siz hech qanday holatda ham xuddi ular kabi yoki qo'pollik bilan javob berishingiz shart emas aksincha siz ularga sizning video ostida sizga yozishlari uchun dangasalik yoki erinchoqlik qilmaganliklarini yozing ularga kanalingizda faollik yaratishga vaqt ajratganlari uchun siz ularga minnatdorchilik bildirishingiz mumkin shunda sizning kanalda faollik va aktivlikning darajasi yuqori va yaxshi bo'lishi mumkin to'rtinchi usuli bu siz videolaringizni o'zingizning barcha ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirishingiz mumkin bu yo'lda do'stlaringiz sizni tushunishadi va kelgusida bu sizning videolar qanday tavsiyalarga kirishi yoki ki, tushishi mumkinligini hech kim bilmaydi balkim to'satdan sizning videolar ba'zi tematik jamoatchilik yo'nalishida tushishi bu yerda obunachilarning sizning kontentingiz kanalingiz tarkibi bilan qiziqishlari yoki siz ularni o'zingiz omma oldida ishga tushirishingiz namoyish qilishingiz mumkin navbat jihatidan kanalni tez rivojlantirishni yana bir usuli bu beshinchi usul bu sizning kanalingizda tahlillar analitika mavjud bo'lganidan keyin siz unga kirib o'zingizning auditoriyangiz sizning obunachilaringiz kimlardan iborat ekanligini siz bilib olasiz masalan bular o'ttiz besh yoshdan qirq besh yoshgacha yoki o'smirlarmi bunda o'n to'rt yoshdan o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan obunachilarmi sizda kanalingiz analitikasida buni ko'rib chiqish va buni o'rganish imkoni paydo bo'ladi shunda siz ular uchun maxsus ishlab chiqadigan videolar tarkibini tushunishingiz o'rganishingiz va ularni yaratishingiz sizga osonroq ok bo'ladi birinchidan siz bu paytda tez vaqt ichida hozircha kichik bo'lsa ham ammo maqsadli auditoriyani qo'lga kiritasiz bir vaqtning o'zida hamma narsani o'rganganingizdan ko'ra siz uchun bularni o'rganib chiqish ancha oson ikkinchidan tomoshabinlaringiz obunachilaringiz sizning kanal mavzusi va uning tarkibi ular uchun yaratilayotganini ular his qilishadi ya'ni ular kanalda faolroq bo'lishadi uchinchidan biz kanaldagi faoliyat faollik kanalni qayerga olib borishini yaxshi bilamiz oltinchi usul bu jonli efir o'tkazish bu sizga auditoriyangizni kengaytirishni va ko'rishlar prosmotrlar soatini ko'paytirishni va kanalingiz atrofida jamoatlar yaratadi va kanalingizda tomoshabinlar faolligini oshiradi tomoshabinlarning tarkibi bir xil bo'lgan videolardan zerikishlariga yo'l qo'ymaydi jonli efirda siz hozirda kompyuter ekranida nimadir ko'rsatishingiz va uni sharhlab berishingiz va tomoshabinlarning savollariga javoblar berishingiz mumkin obunachilarni yig'ishda yordam beradigan yettinchi usul bu hamkorlik biz buni sizlarga bir necha bor eslatib o'tdik kichik kanallar boshqa bir kichik kanallar bilan osongina obunachilarini almashtirishi mumkin agar ular videolari davomida biri birlari haqida tomoshabinga tavsiyalar bersalar ma'lumot bersalar yoki aytib o'tsalar asosiysi hamkorlik uchun sherik yoki kanal tanlashda u kanalning mavzusi va uning tarkibi uning yo'nalishi siznikiga o'xshash bo'lishi shart boshqacha qilib aytganda sizning va uning tomoshabinlari bir birlarining kanallarini tomosha qilishdan bir xil darajada manfaatdor bo'lishlari uchun ularga tegishli va kerakli mavzular bo'yicha kanalni tanlashdir ya'ni sizning kanal mavzusiga doir kanal tanlash kerak oh, obunachi yig'ishning sakkizinchi usuli bu dastlab ish boshlaganda faqat qidiruv tizimiga va u uchun mos va oson trafikni sozlash kerak chunki boshlang'ich yangi kanalda u tavsiya etgan videolardan tez rivojlanish qiyinroq kechadi chunki tez tez so'rovlarda raqobat ko'proq yangi kanal ochganda va ishingizning boshlarida siz uchun katta kanallar bilan raqobatlashish qiyin bo'ladi to'qqizinchi usul bu esda tutingki youtube sizning eski va siz birinchi yuklagan videolaringiz bilan youtube faol ishlaydi ya'ni u sizning birinchi videolarni ko'proq ko'rib chiqadi youtube sizning yangi videolaringizga qaraganda eskisi bilan ancha faolroq ishlaydi siz uzoq vaqt davomida yangi videolarni doimiy uzluksiz ravishda chiqarganingizda YouTube sizning yangi videolar bilan ham ishlashni boshlaydi bu degani agar siz har bir video ustida yaxshi ishlasangiz ertami kechmi bu yangi videolaringiz ham youtube ko'ziga tushadi va youtube ularni ham rekomendatsiyalarda qo'yib boradi ya'ni bu yerda siz tushunishingiz kerak bo'lgan narsa bu siz bugun yuklagan videolaringiz sizga juda katta daromad yoki prosmotrlarni darrov olib kelmaydi shuning uchun youtube bu uzoq muddatli o'yin uzoq vaqt davom etadigan o'yin kabi ekanligini biling va undan qo'rqmang aslida bu shunday youtubeda keyinchalik asta sekinlik bilan kanalingiz yuksaladi va daromad miqdori ham oshib boradi agar siz kanalingizni tashlab qo'ygan bo'lsangiz unda buni aksincha bo'ladi youtubeda birdaniga rivojlanib bo'lmaydi bu katta mavzu va video oxirida biz sizga aytmoqchiki eng muhimi bu siz bu ishdagi o'z maqsadingizni o'z diqqat markazizdan chetga qoldirmaslikka harakat qilishingiz kerak nima uchun men bu ishni qilayotganim haqidagi o'zingizga berilgan savolga siz o'zingiz aniq javobini bilishingizdir bu sizga adashmaslikka va ishlashni davom ettirishga yordam beradi garchi yangi kanal ochganda bu ishni yaxshi va yuqori darajalarda bajarish oson bo'lmasa ham va sizda youtubeda ishingizni boshlanishida obunachilar prosmotrlar ko'rishlar millionlab bo'lmasligi mumkin aslida kanalda ishlashni noldan boshlash va noldan obunachilar yig'ish bu har doim ham qiyin ish ayniqsa bugungi kunda katta youtubeda blogerlar soni dengiz kabi va raqobat ham dengiz kabi ko'p bo'lgan bir vaqtda tomoshabinlarning talab va so'rovlari esa kun sayin tobora ortib borayotgan bir paytdagi youtubeda kanalni noldan boshlash noldan obunachi yig'ish shunchaki oson ish emas siz asosan kanalingizda tarkib kontent tarkib hosil qiling ammo bu ancha vaqtdan keyin o'z samarasini foydasini beradigan ish va mehnatdir youtube bu yo'lda va bu ishda zaif o'ziga ishonchsizlik bo'lgan kishilarni youtube osonlikcha o'zidan yo'q qiladi ushbu musobaqa kabi bo'lgan youtubeda siz g'alaba qozonishingiz uchun siz o'z fikringizga va uning to'g'riligiga amin bo'lishingiz kerak avvalo youtubeda nima uchun va kim uchun kanal ochganingizni undan maqsadingizni biling ularni yaxshi o'rganing undan foyda ko'rish uchun undagi barcha qiyinchilik va muddatlarini tushunib o'rganib oling shuningdek siz nafaqat vaqtingizni balkim kerak bo'lganida kanal uchun mablag' sarflashingiz mumkinligiga ham tayyor bo'ling agar kanalingiz asta sekin o'sib borayotgan bo'lsa yoki obunachilar soni juda qiyin va sekin o'sayotgan bo'lsa siz aslo tushkunlikka tushmang biz yuqorida sizlarga aytib bergan usullarni o'zingizning kanalda qo'llang bularni kanalni rivojlantirish uchun foyda berishi foyda keltirishi aniq eng asosiysi siz bu yo'lda to'xtamang yangi kanal ochib o'zingizni ishingizni boshlang siz o'zingizning yangi videolaringizni kanalingizga tez tez yuklab boring qolganlari o'z o'zidan asta sekinlik bilan yaxshilanib rivojlanib boradi shuningdek bizlarga savollaringizni izohlarda kommentariyalarda yozib qoldiring va bu mavzudagi o'zingizning yutuqlaringiz haqida bizga yozing ularni biz bilan bo'lishing biz sizlarni bu oson bo'lmagan youtubeda sizlarni qo'llab quvvatlab youtubedagi siz erishgan yutuqlarni sizdan bilib va sizlar bilan birga siz uchun quvonishni xohlaymiz videoda men bilan birga bo'lganingiz uchun hammangizga katta rahmat bizni qo'llab quvvatlash uchun videoga layk like bosing kanalda yangi bo'lsangiz unga obuna bo'ling ya'ni pодписаться tugmasini bosib qo'ying chunki biz youtube haqida qiziqarli va sizlarga foydali yangi videolarni va youtubeni o'rgatuvchi youtubeda to'g'ri rivojlanishni o'rgatuvchi videolar video darsliklar haqida tez tez yangi videolar chiqarib ularni kanalga yuklab sizlar bilan bo'lishib boramiz qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang o'shanda siz bizning yangi chiqadigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz siz bilan videoda men sherzod keyingi videoda ko'rishguncha xayr